Diqqat shoshilinch xushxabar. Prezident farmoniga ko'ra, har biriga 20 million so'mdan pul berilishi aytildi. Barcha ogoh bo'lsin. Tezda pulingizni oling. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Aziz vatandoshlar, sizlarga registratsiya uni prodliniya qilish ininin trudovoy dogovor uvidomliniya xizmatini taklif qilamiz. Registratsiya podvijdeniyasi bilan har bir yarim oyda tekshirib beriladi. Registratsiyani sizga metrogacha yetkazib berish bepul. Hozirroq qo'ng'iroq qiling, muammolardan xalos bo'ling. Diqqat qiling, O'zbekistonda 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan 2 jahon urushi qatnashchilariga 20 million so'mdan bir martalik pul mukofoti beriladi. Prezident farmoni. Yodingizda bo'lsa, o'tgan yili bu qiymat 18 million so'mni tashkil qilgan edi. Hurmatli tomoshabinlar, xabarimiz keng tarqalishi uchun like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang.